Taka yerdami? Taka yerdami? Eshit, zot aytaman. Taysin tog'amiz nomidan. Choyxona Registonda iyun oyigacha bepul ovqatlanish. 50 000 puli bor. Taka yerdami? Eshit, zot aytaman. Saturn nomidan. Saturnga bitta bilet. 50 000 puli bor. Gangster Sardor akamiz nomidan Dubaydan ikki xonali kvartira. 50 000 dollari bor. Erik Haydarni nomidan Barselonani markazidan stadionga yaqin joydan to'rt xonali kvartira. 50 000 dollar. Bir Gelik moshina bor. Halollab olasan. Hayda, chavog'on.